Binoning ochilish marosimi pandemiya davri bo'lganligi sababli qattiq karantin qoidalariga amal qilingan holda tashkil etilib, unda Yoshlar kelajagimiz respublika jamg'armasi ijrochi direktori, viloyat va tuman hokimligi mutasaddilari, keksalar va yoshlar ishtirok etdi. So'z olganlar, kelajakda nurotali yigit-qizlar bu sharoitdan unumli foydalanib, o'zlarining turli sohalardagi yutuqlari bilan javob qaytarishlariga ishonch bildirdilar. Keksalar duosi olingach, ramziy tasmalar qirqildi. Ishtirokchilar binoda yoshlar uchun hozirlangan qulayliklar bilan yaqindan tanishdilar. Aytish kerakki, ikki qavatli ushbu bino hududda tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan yoshlarga imtiyoz asosida berilishi ko'zda tutilgan bo'lib, xonalarning barchasi ofis texnikasi va axborot texnologiyalari bilan jihozlangan. İyun oyi yoshlar oyligi doirasida yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan yoshlar mehnat guzari foydalanishga topshirildi. Biz bundan juda ham mamnunmiz. Aynan mana shu mehnat guzarida bizning o'quv markazimiz uchun ham ajoyib bir nechta xonalar topshirildi. Xonalar keng, shinam, barcha zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan. Bundan o'quvchilarimizdan biz o'qituvchilar ham juda ham mamnunmiz. Mana shu yerda ilm olgan, ta'lim olgan yoshlar men ishonamanki, kelajakda shu vatanimizni rivojlanishiga, kelajakka o'z hissasini qo'shadi. Shuningdek, yoshlarning biznes tashabbuslari, startaplari va g'oyalarini amalga oshirishlari uchun maxsus o'quv xonasi, biznes reja ishlab chiqish, maslahat, yuridik, buxgalteriya xizmatlari olishlariga shinam va yorug' xonalar ajratib berilgan. Sartaroshlik hunariga qiziqqan qizlar uchun zamonaviy go'zallik saloni bunyod etilib, bu yerda 5 nafar qizning bandligi ta'minlandi. Bizga bunday imkoniyatlar berilganidan biz xursandmiz. Mana o'zim salonchilik kasbiga qiziqganligim uchun mana shu apalarimdan o'rganmoqchiman. Shu yerga kelib ularni o'rganyapman salonchilikni. Endi keyingi yilda o'zim ham shu kasbni yanada kuchliroq o'rganib olgandan so'ng o'zim ham o'z tadbirkorlikni yo'lga solishni maqsad qilganman. Nurus tumanida bunday muhtasham binoning qurilishi barcha yoshlarga imkon kalitini berdi desam bo'lag'a bo'lmaydi, chunki yosh tadbirkorlarimizga yangidan imkon yaratib berish, ularni ish bilan ta'mirlash bilan birgalikda Nurota yoshlarga haqiqatan ham motivatsiya, shijoat bag'ishlar desam xato bo'lmaydi. Ma'lumot o'rinda aytish kerakki, mazkur binoning bunyod etilishi uchun yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan 3 milliard 300 million so'm miqdordagi mablag' ajratildi. Aslida yoshlar mehnat guzarlari kelajagimiz egalari uchun berilgan katta imkoniyat bo'lib, undan oqilona foydalanish esa barchaning o'z qo'lida. Fahriddin Ubaydullayev, Bahodir Shodiyev, Navoiydan O'zbekiston 24 telekanali uchun.